Judayam ko'pchilikni qiziqtiradigan global savollardan biri bu xiyonat savoli. Ko'pchilik ayollarimiz mana shu xiyonatni sabablari bo'yicha savollar bilan murojaat qilishadi. Xiyonatning sabablarini bir nechta qismlari bor. Shulardan biri ayol kishi o'zini unutishi va turmush o'rtog'ini muhimligini oshirib, uni hayotini markaziga qo'yishi hisoblanadi. Bunaqa holatda ayol o'zini xohish istaklardan voz kechadi, o'zini qadrlamaydi, o'zini yaxshi ko'rmaydi va hokazo. Mana shunaqa holatda er-xotin munosabati yaxshi emas holatga kelishi mumkin va erkakni xiyonat qilishiga sabab bo'ladi. Bu holatda agarda shu vaziyat kuzatilayotgan bo'lsa, ya'ni ayol kishi o'zini past darajaga tushirib, turmush o'rtog'ini haddan tashqari muhimligini oshirib yuboradigan bo'lsa, ya'ni tushunadigan tilda aytadigan bo'lsa, ya'ni xudo darajasigacha chiqarib yuboradigan bo'lsa, yo'qotishdan qo'rqadigan bo'lsa, bu holatdan chiqish uchun ayol kishi o'zligiga qaytish kerak bo'ladi. O'zini qadrlab, o'zini hurmat qilib, o'zini qiziqishlari bilan mashg'ul bo'lganida ana o'shanda munosabatlar ham yanada yaxshilanishni boshlaydi. O'zini qadrlagan ayolni erkak kishi ham qadrlaydi. Bu birinchi sababi hisoblanadi. Xiyonatning ikkinchi sababi bu ayol kishini kibrlanishi. Ya'ni bunaqa holatda ayol kishi mag'rurlanib, o'zini turmush o'rtog'ini bepisand qilishi mumkin. Mana bu narsa ham erkakni nafsoniyatiga tegib, erkakni qattiq qalbini, dilini og'ritadi. Va oxir-oqibatda erkak majbur bo'ladi boshqa joydan mehr, e'tibor xohlashni. Va munosabatlar yaxshi emas holatga kelganidan keyin xiyonatga ham sabab bo'lishi mumkin. Bu holatdan chiqish uchun ham ayol anglashi kerak. Agarda shunaqa kibrga ketish holati bo'ladigan bo'lsa, o'ziga qaytib, turmush o'rtog'ini o'z o'rnida qadrlab, hurmat qilishni boshlagani sari munosabatlar ham yanada yaxshilanishi mumkin. Xiyonatning uchinchi sababi bu erkak kishining shahvatparastligi. Bu yerda ayol kishiga bog'liq bo'lmasligi mumkin. Shunchaki erkak tabiatdan ham shunaqa munosabatlarni yaxshi ko'radi, yoqtiradi va bu erkak kishi uchun qaysidir ma'noda sinov hisoblanadi. Har qanday holatda ham ayol kishi bu vaziyatni o'rganish kerak. Nima sababdan hayotida xiyonat sodir bo'lganini tushunib, anglab, o'z ustida ishlasa va ilm olsa, ongini kengaytirsa, hayotida bo'layotgan vaziyatga albatta yechim topadi, harakat bo'lganda albatta natija bo'ladi. Munosabatlar ham yaxshilanishni boshlaydi.